Assalomu alaykum barcha-barchaga, bozorchi bola kanali obunachilarimga va YouTube kuzatuvchilariga, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilariga. Mana bizning kanalni kuzatib boryapti obunachilarimiz va YouTube kuzatuvchilar va videolarimizni ko'ryapsizlar. Asosiy maqsadimiz Kaliforniya qizil chuvalchanglari Biogomusga bag'ishlangan videolarimiz juda ham ko'p va qiziqarli yaxshi ma'lumotlarni berib boryapmiz degan umiddamiz. Mana ko'p savollar kelib tushyapti biz obunachilarimizdan va boshqa kuzatuvchilardan. Go'ngni yuvish haqida, nima sababdan yuviladi, qanday yuviladi, uni bir texnologiyasi bormi yoki oddiy usulda yuvsa ham bo'ladimi degan savol-javoblar bo'ladi. Mana shu savollarga javob olish uchun biz hozir shu Kaliforniya qizil chuvalchanglarini boqib yetishtirayotgan mutaxassisimiz bilan birgalikda suhbatlashamiz. Albatta, agar kanalimizda yangi bo'lsanglar, kanalimizga obuna bo'lib va videolarimizga bitta like bosib qo'yasizlar. Videomizni oxirigacha ko'ring va o'zingizga kerakli maslahatni olishingizga biz ishonamiz. Biz unda boshladik. Marhamat. Xo'p, assalomu alaykum aka Xorbek. Alaykum assalom. Kommentariyamizga kelib tushgan savollarga javob olish uchun siz bilan so'rashmoqchimiz. Savol-javob. Albatta, bu go'ng yuvish haqida juda ham ko'plab savollar bo'ladi. Qanday yuviladi? Nimaga yuviladi? Yuvilsa nima bo'ladi? Yuvilmasa nima bo'ladi? Chuvalchanglarga qanday foydasi, qanday foydasi bo'ladi? Masalan haqida obunachilarimizga, kuzatuvchilarga shu Kaliforniya qizil chuvalchanglarini boqayotgan do'stlarimizga o'zingizni maslahatingizni bersangiz juda ham yaxshi bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilar hamda Kaliforniya qizil chuvalchanglariga qiziqayotgan yangi fermer yurtdoshlar. Mana mol go'ngi, qo'y go'ngi bu go'nglarda bilasizlar, biogaz bo'ladi. Yuvishda asosiy maqsadi biogazni chiqarib yuborish. Ya'ni chuvalchaklarga ziyon yetkazmaslik hamda sharoit qilib berish maqsadida shu go'ng yuviladi. Endi go'ngda to'g'ri texnologiya, yuvilish texnologiyasi to'g'ri tanlanmasa, go'ngdagi chuvalchaklarga kerakli bo'lgan oziqalar chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun to'g'ri texnologiya qo'llab yuvishni tavsiya qilamiz. Yuvishni usullari ko'p. Texnologiya deganimizda to'g'ri texnologiya qo'llanilmasa, masalan, bir joyga suvni ko'p quyib turib, oqizish natijasida chuvalchaklarga kerakli bo'lgan go'ngdagi shiralar, kerakli bo'lgan moddalar oqib chiqib ketib qoladi. Shuning uchun yubka qilib yoyib, bitta usuli shu, yubka qilib yoyib, bunga mana fontan holatida suvni sevalash kerak. Shunda sekin astalik bilan bunday keraksiz bo'lgan gazlari chiqib ketadi. Buni isparenya qilib quyoshda ham quritib gazini chiqarish mumkin. Endi unga mana yoz oylari kelib qoldi, shunday qilsak ham bo'ladi. Ko'p vaqt ketadi. Bizga hozir chuvalchanglar ancha ochiqib qoldi. Shuning uchun tezroq tayyorlash maqsadida xuddi shunday beryapmiz. Go'ngda bir oydan 3 oygacha bo'lgan go'ng bo'lsa tayyor hisoblanadi. Uni sal-sal sevalatib, suvni sevalatib berib yuborsak bo'ladi. Bir oydan 3 oygacha bo'lgan bo'lsa, unda sal yuvib shu gazlarni chiqarib yuborishimiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, rahmat ma'lumotlar uchun aka. Xo'p, yana bir savolman murojaat qilmoqchiman. Yangi Kaliforniya qizil chuvalchanglarni boqish istagida bo'lganlar yoki boshlaganlar uchun yana bir maslahat bersangiz. Shu boqishda birinchi shu go'ngni ichida bo'ladi, shu go'ngga tashlanadi. Uning ustidan yana ozgina go'ng tashlanadi. Shundagi ozuqa qancha paytgacha yeb bo'ladi ozuqani? Undan keyin qaysi paytda ozuqasini berish kerak? Tushunarli. Birinchi navbatda reaktor tayyorlayotganda birinchi tashlanishda hozir 20 santimetrga solish kerak. Sababi hozir yozlik issiq bo'lganligi uchun yozda go'ng suv olganda ham kun issiga ham go'ng qizish natijasida chuvalchaklarga noqulay sharoit bo'lib qoladi. Shuning uchun hozirgi sharoitda yozgi oylarda 20 santimetrdan oshirmaslik kerak. Qish oylarida 40 santimetrdan kamaytirmaslik kerak. Hozir tavsiya qilamizki, chuvalchanglarga qanchalik salqin sharoit bo'lsa, shuncha ko'p tuxum qo'yib ishlaveradi. Bu isigan kun isigan sari bularda sharoit o'zlaridan bo'ladi-da, tuxum qo'yish sal pasayadi.
Şunun için imkan kadar tepesini pahalman kalırağı yapıp ilacı barıca salkın şerayet kıversek tukumlaş buladı. Şimdi azıqa beriş degen savalizge kesek tepes kalın buladı. Şunu açıp görülgende ucu begomuz işlerini bilinip oladı koraya. Şu payette bir gügüt kutu kifaya kıladı. Gün beriş. Demek ki hazır yazılı için, kızıp gitmesli için az azdan birisi maksatke muvaffak bulur. Uji 20 cm'lik soğanımız için azı kası kem boyan için tez rayıydı. Her bir ayda koşumça azıka berip türseyi bulur. Her bir ayda işte bir gügüt kutu kalınlığı da azıka salıp dururlar verir. Yani iyi işe yakarak çövelçengde kança joyga tashalishiga bog'liq. Ko'p joyga ozroq chuvalchang solinishi mumkin. Oz joyga ko'proq chuvalchang solib qo'yish mumkin. Shunisiga qarab uje nima qilinib beradi. Oziqa berilaveradi. Bu aka mana juda yaxshi kerakli ma'lumotlarni beryapti albatta obunachilarimizga, shu chuvalchang boqayotgan tadbirkorlarimizga. Xo'p, yana bir savol bilan shu mana issiq kunlar keldi, bu chuvalchangga albatta namligi kerak deyilyapti. Qanchadan shu suvni berilish kerak, qaysi paytda berilish kerak, necha mahaldan berilish kerak, mana shular haqida ham gapirib bersangiz. Mana kommentariylarimizga ham ko'p savol kelyapti shunaqa, telefonda ham ko'p murojaat qilishadi. Necha mahal suv berishimiz kerak i hozir siz aytmoqchi qaysi mahalda berish kerak degan savol. Necha mahalliga kelsak bir ehtirde joylanış, joylaşıya bağlı. Mesela, bana bizdeki yoşap daraht içi de soya salkın joyda bağladı içi de bosa, yerge kavlangan bosa bir ehtir. Onda bir günde bir mahal suvarılsa buladı. Şimdi vakti, suvarılış vakti gekesek, suvarılış vakti yerden ısıqlık ketip, biz soğuyan paytda berişimiz maqsadga muvofiq bo'ladi çünkü kun isigan paytda gün qiziydi, su ham qaynab qoladi, isib qoladi. Hali ko'chatlarga suv berib bo'lmagandek su qaynab qoladi deydi dehqonlarimiz. Xuddi shuning singari bu go'ngni qizishini hisobiga ham abetda su berib bo'lmaydi. Imkon qadar salqin paytda saharda berilsa maqsadga muvofiq bo'ladi deb bilamiz. Biz shunday qilyapmiz, yaxshi natijaga erishyapmiz. Demak, kun qizig'ida, kun qizig'ida, ha, suv berib bo'lmaydi. Sababi, nobud bo'lmasa ham, ishlash faoliyati pasayadi, susayadi. Shuning uchun imkon qadar salqin paytda suv bergan maqsadga muvofiq bo'ladi. Xo'p, hurmatli obunachilar, YouTube kuzatuvchilari, Diagomus Kaliforniya kuzatuvchilarini boqayotgan do'stlarimiz, albatta mana shu maslahatlarga albatta sizlarni quloq solishingizdan xulardik. Mana yuqorida aytib o'tilgan maslahatlar juda kerakli maslahatlar bo'ldi. Albatta sizlar ham mana shu narsaga rioya qilishingizni so'raymiz. Yangi qiziqayotgan, yangi boshlagan yoki boshlab bo'lgan do'stlarimizga yaxshi tavsiyalar berib boryapmiz degan umiddamiz. Agar kanalimizga yangi bo'lsangizlar, kanalimizga obuna bo'lib va videolarimizga like bosib qo'yasizlar. Qo'shimcha ma'lumotlarni ekranimiz ostida chiqib turgan telefon raqamlaridan olishingiz mumkin. Keyingi videorolikalarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.